Bro, bugün bolalar bilan kamtaronda o'tiramiz. Kichkina. Uzur, mana vaqtim yo'q. Qanaqasiga vaqting yo'q bugun o'yinimizga? Ey, men kursga yozilib qo'ydim. Ingliz tilini o'rganmoqchiman. Qarshi bo'lmasa albatta. A, okey, unda men bolalarga aytib qo'yaman unda hozir. Alo. E, mamın işi bor ekan. E, naqovsan-e? Men IELTS o'qiyapman. Qarshi bo'lmasa albatta. E, u IELTS o'rganayotgan ekan. Bu nima endi? Men ingliz tilini tugatdim. Bugün IELTS olmam. Qarshi bo'lmasa albatta. Qanaqasiga o'zi endi hozir o'rganish bosh. Men endi boshqa kurslarni o'qimoqchiman. Qarshi bo'lmasa albatta. Qatta o'qiyapsan o'zi? Al-Azza Akademiyasining Halqobod filialida. Atiga 98 ming so'm yozdi. Qarshi bo'lmasa. Alo. Alo. Qattasan-e? Al-Azza Akademiyasi nima? Ingliz tilidan dars beraman. Qarshi bo'lmasa. Alo. Uzr bolalar, men bora olmayman. 98 ming so'm evaziga Al-Azza Akademiyasi Xalqobod filialida ingliz tilini o'rganmoqchiman. Qarshi bo'lmasa albatta.